Bu dünyadagi mukammal muvozanat, bu muvozanatni yaratgan Janobi Haqning borligini xuddi quyoshning mavjudligi kabi aniq isbotlab turadi. Mikroorganizmlardan tortib o'simlik va hasharotlargacha bu dunyoni istilo qilishni istaydilar. Holbuki ularning bu istiloga moyilligi va xohish istagini hamisha bir quvvat tutib turadi. Shuning uchun ham ularning hech biri ma'lum chegaradan oshib o'ta olmaydi. Masalan, bir mikroorganizm qulay shart-sharoitda 44 soat ichida 5000 dunyo og'irligidagi kattalikka erishishi mumkin. Agarda bir mikroorganizm bo'la olganicha shakllanganida edi, birgina o'zi butun dunyoni egallab olardi. Ammo boshqa jonzotlarning ham yashab qolishlari uchun bu mikroorganizm ko'payishiga qarshilik qiladigan dushmanlar bilan kurashishga majbur qilib qo'yilgan. Shu orqali bu dunyoni bosib olishining oldi olinadi. Dengizlarda millionlarcha tuxum qo'yadigan baliqlarga ham ma'lum bir chegara qo'yilgan. Agarda biror chegara to'siq qo'yilmaganida edi, muayyan bir baliq turi dengizlarni bosib olar, muvozanat ham buzilgan bo'lardi. Masalan, birgina qisqichbaqa yil davomida 7 millionta tuxum qo'yadi. Agar bu qisqichbaqalarning barchasi yashab qoladigan bo'lsa, bir necha yil ichida butun dengizlar faqatgina shu qisqichbaqalar bilan to'lib toshardi. Mazgit balig'i ham bir yilda 6 millionga yaqin tuxum qo'yadi. Xuddi shunday, agar bu tuxumlarning barchasi ochib chiqsa va yoki baliq bolalarining barchasi barobar hayotlarini saqlab qola olsalar, ushbu baliq turi ham dunyodagi barcha dengizlarni egallab olishi mumkin. Holbuki 6 million tuxumning juda kam qismigina hayotda qolishi mumkin. Qolgan qismi esa boshqa dengiz jonivorlariga yem bo'ladi. Dengizdagi jonlilarning barchasi o'zlari istaganicha ko'paya olishganida edi, bir yilda dengizlarning 4-3 qismi hayvonlar bilan to'lar va tez orada yer yuzining quruqlikdan iborat qismlariga ham suv bosib ketishi aniq edi. Uy sichqonlarining bir yilda 400, ikkinchi yilda esa 65 minggacha ko'payishi mumkinligi isbotlangan. Sichqonlarning ko'payishiga qarshi omillar bo'lmaganida edi, bor yo'g'i 2 yil ichida yer yuzi 2 qarich balandlikda uy sichqonlari tomonidan egallangan bo'lar edi. Bir paytlar Avstraliyadagi ekinzorlarning atrofini to'sish uchun kaktusning bir turini olib keldilar. Oradan oz muddat o'tgach, Avstraliyaning kattagina hududi kaktus daraxti bilan qoplanadi. Qancha urinmasinlar, kaktuslarning rivojlanishiga hech qanday to'sqinlik qila olmadilar. Mutaxassislar bosh qotirib, oxiri kaktus keltirilgan yerda uning bu qadar tarqalib ketishiga qarshilik qiladigan hasharot borligini aniqlashdi. Keyinchalik o'sha hasharotni olib kelib, kaktuslarning ko'payib ketishining oldini oldilar. Va yoki sayyoramiz atmosferasidagi kislorod muvozanati haqida nima deyish mumkin? Atmosferada 21% kislorod, 77% azot va 2% boshqa gazlar mavjud. Agar kislorod 21%dan biroz ko'proq bo'lsa, pechga yoqaman deya gugurtni chaqqaningizda yer yuzini yoqib yuborishingiz mumkin bo'lardi. Yoki kislorod miqdori birozgina bo'lsa ham kamaysa, arqon bilan bo'g'ilgandek nafas ololmasdik. Biz borliqdagi muvozanat bilan bog'liq minglab misollarni fanga oid kitoblarga va olimlarga havola etgan holda Alloh taoloni rad etishga jur'at qilgan odamdan quyidagilarni so'ramoqchimiz. Agar Alloh yo'q bo'lsa, koinotdagi bunday mukammal muvozanatni kim yaratgan? Jonzotlarning olamni egallashga bo'lgan moyilligiga kim qarshilik qilmoqda? Ularni dunyoni bosib olishdan
to'xtatib turgan kim? Biz Alloh deymiz. Sizchi?